Mesela Azan TV bekilip gitti. Ben taşmış kıyan edim. Hey, bu Azan TV'den biz tasavvuf derslerini okutamız. Azan TV'den biz halkımızga dini, diyanetke alakadar mavzularını hoklayımız. Siyasetçiden çıkarı oluşken, Kemal'ın Rabbimi çıkarı oluşken, taraf yok, karşısında başka adam yok. Bitti varatanı koyu oluşken, uşengi top tipi atışıptı. Propaganda bu. Rus propagandasıga muhalif bular Yevropa propagandani amalga oshirishdi. Noto'g'rimidi? Noto'g'ri edi bu gap, bu iş. Nimaga? Qarshi tarafni ham, ya'ni professional jurnalist faqat bir tomonni qoralay oladigan jurnalist emas. Yoki faqat bir tomonni oqlay oladigan jurnalist emas. Professional jurnalist ikki tarafga varatani qo'yadi darvozani, o'rtaga to'pni tashab qo'yib, keyin o'yinni sizga ko'rsatib beradi. Oddiy futbolni sharhlayotgan odam bir tarafga yon bosib sharhlasa, hamma ko'radigan odam g'ashit keladi. Shu boshqa odam sharhlasa bo'lmaydimi deydi. Oddiy futbolni. Faqat Rossiyani bizga nima deydi? Ota bobolarini bosib olgan. Voy. Tarixni. Mana shu SSR tarixi, O'zbekistonga bo'lgan bosim tarixini manaman degani bilan o'tirib ilmiy bahs qilaman. Bizni bosib olgan ateist sistemasini orqasida Yevropa bor. Ruslar qo'li bilan qildi, u sistema ruslarniki emas edi. Ruslarniki, undan oldingi bolsheviklar, mensheviklarni bizni bosib olishligini ham orqasida Yevropa bor va bu yerda bir narsa bor. Men shu siyosiy masalalarda o'zimni mana o'zimni qarashimni aytib qo'yay. Tahlil masalasi shaxsan o'zimniki, ya'ni kimdir bunga mas'ul emas. Qo'shilishga majbur emassiz. Men diniy qarashi gapirmayapman. Yer yuzida hududlar bilan bahs qilish to'g'ri emas. Masalan, Turkiya bilan Rossiya to'g'ri emas. Ukraina bilan Rossiya to'g'ri emas bu. O'zbekiston bilan Qirg'iziston. Bu ham to'g'ri emas bahs ma'nosida. Nimaga? Yer yuzida ikkita millat bor. Musulmon millati bor, kofir millati bor. Kofirlarning ichida tarqoqliklar bor. Kofirlarning ichida masalan deylik, nasroniylar bilan yahudiylar bor. Ateistlar bilan buddistlar bor. Bularning hammasi kofir kategoriyasiga kiradi, lekin sinfma sinf. Endi nasroniylarning o'zida ham biz bilganlarimizdan uchtasi bor, hozir to'rttasi bor, misol uchun katolik bor, protestant bor, pravoslav bor, undan tashqari protestantlardan chiqqan Yehova shohidlari bor va undan keyin porchalanib ketadi. Bular hammasi kofirlar. Hammasi kofirlar, lekin o'zlarini ichida o'zlarini ham kofir deydi ularni. Yevropa nasroniy. Masalan, qadimgi Rim hududlari nasroniy. Rossiya nasroniy, lekin Yevropa nasroniylari Rossiya nasroniylarini musulmonlarni yomon ko'rgandek yomon ko'radi. Musulmonlarni yomon ko'rgandek yomon ko'radi. Turkiya bilan hozirgi Rossiya o'rtasida 27dan oshiq urush bo'lgan. Hammasida Yevropani nasroniylari Turkiyaning tarafida turgan. Nimaga? Rossiyaga jon jahdi bilan qarshi. Va siyosiy qarashlarda globalistlar, siyonistlar, evangelistlar va musulmonlar o'rtasida yer yuzini qaytadan taqsimlash kerak degan tushunchalar bor. Ularni bilmasdan shaxmat donasini orqasida qancha figura borligini bilmasdan shaxmat o'ynamaysiz. Tushunmaysiz qanaqa xot ketayotganligini. Biz juda tor doirada tortishyapmiz-da hozir. Rossiya, Ukraina. Yo'q. Dunyo maydonida jang ketyapti. Rossiya Ukraina bilan urushmayapti. Rossiya o'sha Yevropadagi butun LGBT tarafdoridan tortib ateizmni qo'llab-quvvatlaydigan, dinni yo'qotaman deyotgan globalistlar sistemalariga qarshi urushyapti. Nimaga ular birinchi kelib o, birinchi kelib o. Shuni taklif qilaveradi. Shuni taklif birinchi shundan boshlaydi. Diniy erkinlikdan boshlaydi. Yehova shohidlarini tiqishtirgisi kelaveradi. Nimaga desa, maqsad siyosiy. Sharqiy Temurni yarmini bo'lib olishdi, yer peri bilan olib olishdi. Nasroniylashtirishdi odamlarni.
Kelajakda dinni, nasroniylikni ham, islomni ham yo'qotamiz degan sistema. Hozir qo'lida katta kuch bor. Hozir Xitoyga qarab, ya'ni xurujini harakat qilyapti. Afrika ülkelerini sotib olib yangi harakat qilishyapti. Amerika juda katta ehtimol bilan parchalanib ketadi, uzoqqa bormaydi. Juda katta ehtimol bilan. Trump mana shu narsani ogohlantiryapti. O'shaning uchun Trumpni bloklashyapti, uni ustida sud hamma adolatsizlikni qilishyapti. Muzaffar siz xafa bo'lyapsiz-da, Trumpni ustida adolatsizlik qilishyapti. 90 millionmi? Shunaqa taxminan tatbiqchigi bor edi anaqada. Twitterda bloklashdi, yo'q qilib yuborishdi. Endi hozirgi kunda eski kirmoqchilarni ochishyapti, Trumpga nisbatan har xil ish qilishyapti. Lekin hech kim Biden janoblarining o'g'li haqida indamayapti. Porno kinolarini olganligi, narkota bilan tushganligi, qizlar bilan tushgan yalang'och suratlari haqida hamma mavzuni bekitib o'tib ketyapti. Ozodlik umuman gapirmaydi. Ozodlikni majburiyati bor. Nima majburiyati? Bir oy yoki ikki oyda LGBTni yoqlab post qo'yish kerak. Ozodlikda ishlayotgan Sarvar Usmondan tortib, ozodlikda ishlayotgan o'zbekman, musulmonman degan odamlarni hammasini shunda ustdan chizib qo'yavering. Ular vatan xoinligini sharaf degan odamlar. Ularni gaplarini to'g'ri deb talqin qilish juda ham xatarli. Chunki ularga berilayotgan yuvindini evaziga gapiradi. Shaxsiy o'zini tushunchasi bo'lishi mumkin emas. Til aylanaveradi oson. Ya bilmay qopman telefonimga, masalan, o'shalarning guruhi yoki mana shu tashkilotlarning ichida, masalan, mana Atlas ko'ylagini, ishtonni kiyib chiqqan tarixchilar bir kuni nima qildi? E'tibor bering, shu siyosiy manyovr bu. Galiboylarni LGBTni bayrog'ini post qilib qo'yadi-da, keyin uchib tashlaydi. Keyin men bilmay qopman, telefonimga hujum bo'pti, bilmasdan qo'yilib ketibdi deydi. O gaplari bor-ku, uzr ma'zurlari. Unga buyurilgan tomonga qizig'i yo'q. Ular sen qo'yasan deb majburiyat qo'ygan, uni qo'ygan. Undan u yog'ida bu yoqdagi bizning xalqimizga uzr ma'zur aytaveradi. Aslida anularning vazifasini buyurgan buyrug'ini bajargan bo'ladi. O'shaning uchun ularni qo'llab-quvvatlaydi. Trollar to'xtamayapti, to'xtamasdan harakat qilishyapti. Nimaga? Trolling. Trampni saylovida trolling harakatlarini shaxslar qo'lda boshqarganligini bo'yniga qo'yishdi Facebook'ni. Zuckerbergni alohida bitta xonada 50 millionga yaqin, 50 millionga yaqin ovozni yo'naltirganligini isbotlashdi. Hozir bizning ichimizda bu trollar prosta tak yuribdimi? Buni shunday deb o'ylayotgan odam ancha sodda odam. Rossiyani tanish uchun, masalan, Rossiyani yomon deyishimiz uchun uni ziddini, yaxshiligini isbotlab berish kerak bizga. Uni ziddi hozirgi kunda Yevropami? Xo'p, Yevropa zo'rmi? Fransiya zo'rmi? Fransiyada allaqachon burqani taqiqlab qo'ydi. Burqani taqiqlaydi, ro'mollikka osiladi ularda. Altı millionga yaqin musulmon bor Fransiyada. Masjid ochishga ruxsat bor. Payg'ambar alayhissalotu vasallamni karikatura qilishga ham ruxsat bor. Rossiyada karikatura qilish mumkinmi Rasulullohni? Qamaladi. Shvetsiyada Qur'onni yoqishga ruxsat bor. Uni politsiya himoya qilib beradi. Odamlar maydonga chiqadi, miting qilib Qur'onni yoqib, odamlarga namoyish qila oladi. Qonunan. Qonun himoya qiladi ularni. Rossiyada Qur'onni yoqib bo'lmaydi. Yevropada, Germaniyada LGBT guruhlari miting qiladi, o'zini kuni bor, bayrami bor, odamlarga tekinga ovqat tarqatishadi, mitingda bayroqni ko'tarib yuradi. Rossiyada mumkin emas. Yevropada bachchavozlar bor, Rossiyada ham bor. Yevropada zolimlar bor, Rossiyada ham bor. Bu tomonlarni solishtirib, oxiri shkalani olib kelsangiz, solishtirib ko'rganingizda ulardan ko'ra Rossiya afzal bo'lib chiqadi. Shu gap adolatli
Fikir mi yoki Rossiya parastlik mi? Adolatli fikir bu. Ortaga ilmiy haqiqat qo'yyapmiz biz. Ben mesela şahsen ilmiy haqiqatni qo'yyapman. Xo'p, solishtir deyapman.